Yeyotganim bilan degan. Ana, u ana. Ishni. Ha, oralarni oching. Nur M harfiga moslab olib kelmadi, lekin oq olib keldi. Maska, qo'lga perchatka. Oq ketdi ana. Voy! Mana hamma yoq quryapti, shuning uchun. Ana! Yashirib tushdi. Mayli, zarar qilmaydi. Vau! Ana! O'zim tanladim, lekin qayerdan ham siyohlik tanladim. Qizalog'im bilan va nihoyat mana keldik Sharq gavhariga. Спасибо. Где они, красоточка lar? Keldi. Yo'di. Oy. Assalomu alaykum. Sizday bu. Assalomu alaykum. Nima qildingiz? Keyin Un primpkadan. oshi. Ha, yeyotganim bilan degan. Ana, u ana. Ishni. Ha, oralarni oching. Nur M harfiga moslab olib kelmadi, lekin oq olib keldi. Maska, qo'lga perchatka. Oq ketdi ana. Voy! Mana hamma yoq quryapti, shuning uchun. Ana! Yashirib tushdi. Mayli, zarar qilmaydi. Vau! Ana! O'zim tanladim, lekin qayerdan ham siyohlik tanladim. Lekin qayerdan ham siyohlik tanladim dedim. O qiyin ekan bor. Keling, bitta stakanchik. Zo'r. Вообще zo'r tuxum baraklari. Чётко. Olijamiz bu. Degustation qilinglar. Nima bo'lsa. Shpinat. Zo'r, a? Bo'ldi. Молодец. Ha, tugat. Hammaga bittadanmi? Hammaga bittadanmi? Yangi yilga bomba yangilik. Demak, biz albatta 27 dekabr kuni oqshom restoranida Havas guruhi bilan birgalikda ko'rishamiz. Nima bo'ladi? Havas guruhi bilan birgalikda Bollywood, ya'ni Kincha yangi yil oqshomiga sizlarni hammangizni taklif qilib qolamiz, azizlar. O'rtoqlar, stolni, hamma ovqatlanishlar hammasi mazza qilib raqsda a'lo kayfiyat barchasi bor yo'g'i 500 ming so'm.